Bilasiz mi? Kalenda, yaxshi savol. Eng muhimi, bizlar bitta komanda bo'lishimiz kerak-da, qaysi turmoq. Siz bilan bizlar bitta komanda bo'lishimiz kerak. Stiven Covey'ni muvaffaqiyatli insonlarning 7 ko'nikmasining kitobi bor. O'sha yerda 3 xil inson haqida gapiradi. Ya'ni qaram, mustaqil va o'zaro mustaqil. Biz o'zaro mustaqillikda, ya'ni birlashgan holatimizda biz ko'pgina ishlarni qilishimiz kerak. Hozir bizning oldimizda juda katta loyiha turibdi, o'sha loyihani siz bilan birga amalga oshiramiz. Ya'ni qanaqa loyiha turibdi? Biz mana banklarga, elektrosvet, gorgazga yoki davlat tashkilotlariga, boshqa tashkilotlarga, xususiy tashkilotlarga biz treninglar tashkil qilishimiz kerak. Uni birgalikda komanda bo'lib tashkil qilamiz. Ular istagan pulini to'lashga tayyor, ammo bizlardan professionallarni so'raydi. Bir o'zim hamma joyga bora olmayman, bunga ham jismonan ham vaqt masalasida muammo bor. Buni siz juda yaxshi bilasiz. Shuning uchun ham siz olayotgan narsalar maksimum darajada bo'lishi lozim. Maksimum darajada harakat qilishingiz kerak, chunki o'zingiz ko'rib turibsiz, bizga berayotgan texnikalar hamma joyda ham yo'q. Shuning uchun olib shunchaki qo'llashingiz kerak. Shunda ko'proq natijaga erishishingiz mumkin.